Assalomu alaykum, Meros Sarpo kanali a'zolari. Sizlarga bugun Xitoy brendi Sweet Dream firmasidan Tansel metraldagi pastelni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu pastelimiz pododiyalnigi, prostinasi, ikkita nalchkasi bo'ladi. Ustlari silliq shoyi metralga o'xshaydi, ichi toza tansel bo'ladi. Razmerlari katta, hamma gullaridan bor. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Ko'rinishlari chiroyli chiqargan. Korobkalari brendiga e'tibor bergan. Keng assortimentda bor. Qiz sarpasi uchun ishlatgani metralni ko'raman deganlar uchun usti shoyili bo'ladi. Toza metral. O'zini firmenniy kitobchalari bor, etiketkalari. Rasmdagisini xuddi o'zi bo'ladi. Nalchkasi, razmerlari katta. Bunda zapaskalar bilan chiqargan. Choklarga e'tibor berasiz. Подарочный korobkalarda solib beramiz. Bemalol zakaz berishingiz mumkin. Dostavka xizmati ham mavjud.